Ve sorumuz devam ediyor. Buxoro shahrinin karvon buyum bozori hamda bosh bekat oralig'ida piyodalar oqimi hisobga olinib, yer osti o'tish yo'li bunyod etildi. Bayram arafasida esa zamonaviy infratuzilma obyekti foydalanishga topshirildi. Avtomobil yo'llar qo'mitasi tomonidan Buxoro shahrining tarixiy shuhratiga mos avtomobil yo'llari va yo'l o'tkazgichlar piyodalar uchun yer osti yo'laklari barpo qilinmoqda. Masalan, Samarqand-Buxoro-Turkmanboshi xalqaro avtomobil yo'lining Buxoro shahridan o'tgan qismida piyodalar uchun yer osti o'tish yo'lagini qurishga ehtiyoj bor edi. Sababi shahardagi asosiy savdo nuqtalari, xizmat ko'rsatish obyektlari aynan ushbu avtomobil yo'lda joylashgan. Shu boisdan bu yer shahardagi eng tirband yo'llardan biri hisoblanadi. Bu esa transport vositalari harakati ham o'z ta'sirini ko'rsatgan. Yillar mobaynida aholi ushbu serqatnov bo'lgan xalqaro avtomobil yo'lidan noqulay sharoitda o'tib qaytgan. Hatto piyodalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini ham keltirib chiqargan. Navruz bayrami arafasida bu yerdan aholining talab va istaklari asosida uzunligi 32 metr, kengligi 4.5 metr, balandligi esa 2.5 metrdan iborat bo'lgan piyodalar yer osti o'tish yo'li foydalanishga topshirildi. Ushbu avtomobil yo'lida ilgari jami 5 ta piyodalar o'tish joyi mavjud edi va bu o'z navbatida piyodalar ishtirokida bir qator noxush holatlarni sodir bo'lishiga sabab bo'layotgan edi. Va mana shu piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olish hamda mazkur avtomobil yo'li yoqasida Karvon buyum bozori va yaqindagina Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot institutining ochilganligi va ushbu institutda salkam 4000 ga yaqin talabalarning tahsil olishini inobatga olib, mazkur avtomobil yo'lida yangi piyodalar o'tish yer osti yo'lagi tashkil etildi. Bunda tajribada sinovdan o'tgan usullardan foydalanilgan. Shuningdek, yer osti yo'li qurilishi jarayonida drenaj tarmoqlari o'rnatildi. Qisqa aytganda, hech qanday zax yer ostidan o'tish yo'liga ta'sir ko'rsata olmaydi. Xulosa o'rinda aytganda, mazkur yer osti yo'lagi transport vositalari va piyodalar xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi.